Do'stlar, yana uchinchi ham chiqdik. Kvartiramiz, uch xonali kvartiramiz sotiladi. Karat restoranida. Bu yerda yana кухня si, кухонный mebellar bilan jihozlangan. Hollarimiz yaxshi g'alladan to'shalgan. Настольный котёл lar ham yaxshisidan qo'yilgan yana. Ko'rib turganlaringizdek, suv, свет, gazdan bu yerda muammo yo'q. Toza дом ni 3 etajında 3 xonali kvartirani обзор ini ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Registrlar tashlab o'tilgan, jalyuzilar qo'yilgan bu yerda. Eshiklarimiz MDF eshiklardan qo'yilgan. Bu yerda санузел i, санузел ham aristollar qo'yilib, kafellar urilgan, tayyor holatda eshiklarimiz akva eshiklardan qo'yilgan. Keyingi xonamizga kiradigan bo'lsak, детский спальня si bu. Детский спальня ham shundan ko'rinishda chiroyli. Super moy обой lardan urilgan devorlarimizga. Pollarimiz laminat pol bilan to'shalgan. Eshiklarimiz MDF eshiklardan qo'yilgan. Kiraverishda прихожка lar ham qo'yilgan, chiroyli прихожка lardan registrlar tashlab o'tilgan. Shundan bir uzun koridor tushgan. Bu koridorimizni oxirida tualetimiz yana ko'rib turganlaringizdek. Bu tarafa kiradigan bo'lsak, zalimiz. Zalimiz ham jihozlangan, do'stlar, jihozi bilan sotiladi kvartiramiz. Televizor qo'yadigan место sini ko'rsangizda chiroyli etib qo'yibdilar. Perdalarimiz ham yaxshi perdalardan qo'yilgan. Zalimiz ham ulli, гостиница ham ulli keng tushgan, do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek jihozi bilan sotiladi. Esa keyingi xonamizni ko'rsatamiz. Спальня mizni, do'stlar. Спальня mizga ham kirsak, спальня miz ham shunday keng tushgan, do'stlar. Взрослый спальня miz perdalarni ko'ringlar, chiroyli perdalarni tikilib, аккуратный bo'lib turibdi. Gilamlar to'shalgan, pollarimiz laminat pol. Devorlarimiz оттенок обой dan urilib, tayyor holatida, do'stlar. Местоположение ni aytib o'tamiz. Karat restoran to'g'risida yangi дом da 3 etajda 3 xonali kvartiramiz 84 kvadrat metr. Pulini to'xtalib o'tsak, do'stlar, 59 500 dollar deb turibdi. Ozgina kelishiladigan yeri bor. Kelsangizda ustunda kelishib qolaverasizlar. Hammaga sog'lik salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz. Лайк, подписка ni yoddan chiqarmanglar, do'stlar. Лайк, подписка etib borsangizlar, shunday kvartira, hovli joylarni ko'rsatib borishda davom etamiz. Esa hammaga sog'lik salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz.